assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi mavzuimiz xodimlarni yo'llash foydalanish va ularni bo'shatishni shartnomaviy tartibga solishga bag'ishlanadi bugungi mavzuimiz doirasida quyidagi masalalarni ko'rib chiqishni rejalashtirganmiz marhamat tanishib chiqing birinchi masalamiz personalni tanlash va ishga yollashning mohiyati maqsadi va vazifalari ikkinchi ko'rib chiqadiganimiz jamoa va mehnat shartnomalari haqida va uchinchidan personalni ishga yollashning tasnifiy xususiyatlarini o'rganamiz to'rtinchidan xodimlarni bo'shatishni tartibga solish asoslari va ularni ularga keltirilgan zararlarni qoplash haqida bo'ladi demak xodimni ishga yo'llash natijasida mehnat munosabatlari yuzaga chiqadi yollanma mehnat munosabatlari ikki subyekt yollanma xodim va uning mehnatdan foydalanuvchi ish beruvchining o'zaro hamkorligini nazarda tutadi xalqaro mehnat tashkiloti nizomi bilan xalqaro huquqqa mehnatkash va tadbirkor tushunchalari kiritilgan bo'lib unga ko'ra mehnatkash ish haqi hisobiga mehnatni taklif etuvchidir tadbirkor esa foydali xo'jalik natijasiga erishish uchun o'z mablag'larini sarflaydigan erkin tashabbuskor shaxs sanalsa o'zbekiston respublikasi mehnat kodeksining mə... o'n to'rtinchi moddasiga muvofiq belgilangan yoshga yetgan ya'ni o'n olti yoshga yetgan hamda ish beruvchi bilan mehnat shartnomasi tuzgan shaxs mehnatga oid munosabatlarning subyektlari bo'lib hisoblanadi mehnatga oid munosabatlarning yana bir subyekti ish beruvchi bo'lib ular toifasiga quyidagilar kiradi birinchi korxonalar shu jumladan ularning alohida tarkibiy bo'linmalari rahbarlari ikkinchidan mulkdorlarning o'zi ayni bir vaqtda rahbar bo'lgan xususiy korxonalar rahbarlari uchinchidan esa o'n sakkiz yoshga to'lmagan ayrim shaxslar qonunda ko'zda tutilgan holda ish beruvchining ishchi iş, qabul qilishi mumkin i̇ş ish beruvchi ishchi qabul qilishi mumkin bo'ladi personalni ishga yollash muayyan huquqiy va iqtisodiy mazmunga ega bo'lgan hujjat bo'lib unga muvofiq huquqiy yondashuv mehnat bitimi yoki shartnomasida namoyon bo'ladi ishga yollash huquqiy jihatdan ishga haq to'lash ikkita subyekt vaish beruvchining mavjudligini tomonlarning o'zaro majburiyatini anglatadi jamoa shartnomasi korxonada ish beruvchi bilan xodimlar o'rtasidagi mehnatga oid ijtimoiy iqtisodiy va kasbga oid munosabatlarni tartibga soluvchi normativ hujjat ish beruvchi bilan jamoa shartnomasini tuzish zarurligi haqida qaror qabul qilish huquqiga kasaba uyushmasi o'z vakillik organi orqali xodimlar tomonidan vakolat berilgan boshqa vakillik organi yoki bevosita mehnat jamoasining umumiy yig'ilishi ega hisoblanadi jamoa shartnomalari korxonalarda ularning yuridik shaxs huquqi berilgan tarkibiy bo'linmalarida tuziladi mehnat shartnomasiga ish beruvchi va xodimlarning quyidagi masalalar bo'yicha o'zaro majburiyatlari kiritilishi mumkin mehnatga haq to'lash shakli tizimi va miqdori pul mukofotlari nafaqalar kompensatsiyalar qo'shimcha to'lovlar narxlarning o'zgarib borishi inflyatsiya darajasi jamoa shartnomasi bilan belgilangan ko'rsatkichlarning bajarilishiga qarab mehnatga haq to'lashni tartibga solish mexanizmi xodimlarni ish bilan ta'minlash qayta o'qitish ishdan bo'shatib olish shartlari ish vaqti va dam olish vaqti mehnat ta'tillarining muddatlari korxonani va idoraga qarashli turar joyni xususiylashtirish vaqtida xodimlarning manfaatlariga rioya qilishni ta'lim bilan qo'shib olib boruvchi xodimlar uchun imtiyozlar ixtiyoriy va majburiy tarzdagi tibbiy hamda ijtimoiy sug'urta ish beruvchi tomonidan o'z xodimlarining shaxsiy jamg'arib boriladigan pensiya hisob raqamlariga qo'shimcha badallar kiritish miqdorlari va muddatlari jamoa shartnomasining bajarilishini tekshirib borish taraflarning javobgarligi ijtimoiy sheriklik kasaba uyushmalari xodimlarning boshqa vakillik organlariga faoliyat ko'rsatish uchun tegishli sharoit yaratib berish xodimlarning shu jumladan ayollar va o'n sakkiz yoshga to'lmagan shaxslarning mehnat sharoitlari va mehnat muhofazasini yaxshilash ekologiya jihatidan xavfsizlikni ta'minlash jamoa shartnomasida korxonaning iqtisodiy imkoniyatlarini hisobga olgan holda boshqa shartlar shu jumladan qonunlar va boshqa normativ hujjatlar bilan belgilangan normalar va qoidalarda ko'rsatilganligiga qaraganda imtiyozli imtiyozliroq mehnat shartlari va ijtimoiy iqtisodiy shartlar qo'shimcha ta'tillar pensiyalarga tayinlanadigan ustamalar muddatdan ilgari pensiyaga chiqish transport va xizmat safari xarajatlari uchun kompensatsiyalar xodimlarni ishlab chiqarishda hamda ularning bolalarini mehnatda va maktabgacha tarbiya muassasalarida tekin yoki qisman haq to'lanadigan tarzda ovqatlantirish boshqa qo'shimcha imtiyoz va kompensatsiyalar ham kiritilishi mumkin mehnat shartnomasi xodim bilan ish beruvchi o'rtasida muayyan mutaxassislik malaka lavozim bo'yicha ishni ichki mehnat tartiblariga bo'ysungan holda taraflar kelishuvi shuningdek mehnat to'g'risidagi qonunlar va boshqa normativ hujjatlar bilan belgilangan shartlar asosida haq evaziga bajarish haqidagi kelishuv bo'lib hisoblanadi xodim va ish beruvchi mehnat shartnomasining taraflari bo'lib hisoblanadilar mehnat shartnomasining mazmuni taraflar kelishuvi bo'yicha shuningdek mehnat to'g'risidagi qonunlar va boshqa normativ hujjatlar bilan belgilanadi mehnat shartnomasi taraflarining kelishuvi bilan quyidagilar belgilab beriladi birinchidan ish joyi korxona yoki uning bo'linmasi ikkinchidan xodimning mehnat vazifasi mutaxassisligi malakasi ishlaydigan lavozim ishning boshlanish kuni mehnat shartnomasi muayyan muddatda amal qilish muddati mehnat haqi miqdori va mehnatning boshqa shartlari mehnat shartnomasi yozma shaklda tuziladi hamda uning shakli o'zbekiston respublikasi hukumati tomonidan belgilangan tartibda tasdiqlanadigan -tə namunaviy shartnomani hisobga olgan holda ishlab chiqiladi endi esa mehnat shartnomalari va ularning amal qilish muddatlari bilan bog'liq masalalarga oydinlik kiritamiz va bu huquqiy hujjatlarimizda mehnat shartnomalarining tuzilish muddatlari quyidagicha ko'rsatib o'tilgan ya'ni nomuayyan muddatga besh yildan ortiq bo'lmagan muayyan muddatga muayyan ishni bajarish vaqtiga mo'ljallab tuzilishi mumkin bo'ladi agar mehnat shartnomasida uning amal qilish muddati ko'rsatilmagan bo'lsa mehnat shartnomasi nomuayyan muddatga tuzilgan deb hisoblanadi nomuayyan muddatga tuzilgan mehnat shartnomasi xodimning roziligisiz muayyan muddatga shuningdek muayyan ishni bajarish vaqtiga mo'ljallab qayta tuzilishi mumkin emas keyingi slaydimizda esa mehnat shartnomasining qaysi sabablarga ko'ra bekor qilinishi mumkinligi masalasini ko'rib chiqamiz va qonunchiligimizda bu bo'yicha e, quyidagi sabablarga ko'ra uning bekor qilinishi mumkinligi belgilab qo'yilgan birinchidan taraflarning kelishuviga muvofiq ya'ni ushbu asosga binoan mehnat shartnomasining barcha turlari istalgan vaqtda bekor qilinishi mumkin ikkinchidan taraflardan birining tashabbusi bilan uchinchidan muddatning tugashi bilan to'rtinchidan taraflar ixtiyoriga bog'liq bo'lmagan holatlarga ko'ra beshinchidan mehnat shartnomasida nazarda tutilgan asoslarga ko'ra mehnatga oid munosabatlarni bekor qilish to'g'risidagi shart mehnat shartnomasida bu shartnoma ish beruvchi tomonidan korxona rahbari uning o'rinbosarlari bosh buxgalter bilan korxonada bosh buxgalter lavozimi bo'lmagan taqdirda esa bosh buxgalter vazifasini amalga oshiruvchi xodim bilan shuningdek qonunda belgilangan e, yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan hollarda ham nazarda tutilishi mumkin va oltinchidan yangi muddatga saylanganligi yoki saylanmaganligi tanlov bo'yicha o'tmaganligi yoxud saylanishda ya'ni tanlovda qatnashishni rad etganligi munosabati bilan bekor qilinishi mumkin keyingi slaydimizda personalni ishga yollashning bugungi kundagi behisob turlari o'rtasidagi muayyan tasnifiy xususiyatlaridan eng muhimlarini ko'rib chiqamiz va birinchidan bu ishga yollash muddati ya'ni bir umrga muddatsiz muddatli yoki shartnoma bo'yicha hamda vaqtinchalik mehnat shartnomalari asosida ishga yollanish mumkinligi belgilab qo'yilgan ikkinchidan ishga yollash jarayonida ishtirok etuvchi xodimlar soniga ko'ra ommaviy ishga yollash yakkama yakka ishga yollash uchinchidan ishga qabul qilishda sinov ya'ni malaka tekshirilib ishga yollash malaka tekshirilmasdan ham ishga yo'llash mumkin to'rtinchidan qo'llanish sohasiga ko'ra xususiy ishga yollash va mehnat jamoasiga ishga yollash e, tariqasida ham bo'lishi mumkin beshinchidan ishga yollash manbalari nuqtai nazaridan bu dastlabki va ikkinchidan e, ikkinchi muvoqqat bo'linmalar va ijodiy guruhlarga ishga qabul qilish sanaladi oltinchidan ish haqi to'lash usullariga ham ko'ra ishbay haq to'lanadigan ishga yollash vaqt bay ya'ni tarif haq to'lanadigan ishga yollash uchinchidan ish bay progressiv haq to'lanadigan ishga yollash vaqt bay progressiv haq to'lanadigan ishga yollash ish bay mukofotli haq to'lanadigan ishga yo'llash abkord haq to'lanadigan ishga yollash maosh aklad to'lanadigan ishga yollash keyingi slaydimizda mehnat shartnomalarining bekor qilinishi bilan bog'liq holatlarni ko'rib chiqamiz ya'ni qaysi muvofi maqsadlarda muddatlarga muvofiq bu holatlarda mehnat shartnomalari bekor qilinishi mumkin ekanligi ya'ni muddatli mehnat shartnomasini muddati tugashi munosabati bilan bekor qilinishi mumkin agar muddat tugagandan keyin ham mehnatga oid munosabatlar davom etadigan bo'lsa va taraflardan birortasi bir hafta davomida uning bekor qilinishini talab qilmagan bo'lsa shartnoma nomuayyan muddatga uzaytirilgan deb hisoblanadi shuningdek ish joyi lavozimi saqlanishi lozim bo'lgan xodimning ishda işte bo'lmagan vaqtiga mo'ljallab tuzilgan mehnat shartnomasi shu xodim ishga qaytgan kundan e'tiboran bekor qilinadi keyingi slaydimizda mehnat shartnomasining taraflar ixtiyoriga bog'liq bo'lmagan holatlar bo'yicha ham bekor bi qilinishi bilan bog'liq holatlarni ko'rib chiqamiz bu quyidagi hollarda bekor qilinishi mumkin birinchidan xodimning harbiy yoki muqobil xizmatga chaqirilishi munosabati bilan ikkinchidan shu ishni ilgari bajarib kelgan xodimning ishga tiklanishi munosabati bilan uchinchidan xodimni jazoga mahkum etgan sudning hukmi qonuniy kuchga kirgan taqdirda to'rtinchidan ishga qabul qilish yuzasidan belgilangan qoidalar buzilganligi munosabati bilan agar yo'l qo'yilgan qoidabuzarlikni bartaraf etishni imkoni bo'lmasa va u ishni davom ettirishga to'sqinlik qilsa beshinchidan xodimning vafoti munosabati bilan va oltinchidan qonunda nazarda tutilgan boshqa hollarda keyingi slaydimizda biz mehnat shartnomasining g'ayriqonuniy ravishda bekor qilinishi yoki xodimning g'ayriqonuniy tarzda boshqa ishga o'tkazilishi munosabati bilan ish beruvchining o'zi sud yoki boshqa vakolatli organ tomonidan avvalgi ishga tiklanishi lozimligi belgilangan nizoni ko'rish vaqtida ish beruvchiga mehnat shartnomasini bekor qilish yoki xodimni boshqa ishga o'tkazishning asosligini isbotlab berish mas'uliyati yuklatiladi agar jamoa kelishuvi yoki jamoa shartnomasida mehnat shartnomasining ish beruvchining tashabbusi bilan bekor qilinishini kasaba uyushmasi qo'mitasi yoki xodimlarning boshqa vakillik organi bilan oldindan kelishib olish nazarda tutilgan bo'lsa sud kasaba uyushmasi qo'mitasi yoki xodimlar boshqa vakillik organining oldindan roziligi olingan olinmaganligini aniqlash kerak bo'ladi ushbu slaydimizda esa ishga tiklangan holatda ish ish beruvchiga xodimga yetkazilgan zararni qoplash majburiyati yuklatiladi ya'ni zararni qoplash deganda majburiy progul vaqti uchun haq to'lash shartligidan mehnat shartnomasi bekor qilinganligi yoki xodim boshqa ishga o'tkazilganligi ustidan shikoyat qilish bilan bog'liq qo'shimcha xarajatlar mutaxassislardan maslahat olish ish yuritish uchun ketgan xarajatlar va boshqalar uchun kompensatsiya to'lashdan ma'naviy zarar uchun kompensatsiya to'lashdan iboratdir ma'naviy zarar uchun to'lanadigan kompensatsiyaning miqdori ish beruvchining xatti harakatiga berilgan bahoni hisobga olib sud tomonidan belgilanadi lekin bu miqdor xodimning oylik ish haqidan kam bo'lishi mumkin emas xodimning iltimosiga ko'ra sudga tiklash o'rniga sud ishga tiklash o'rniga uning foydasiga kamida uch oylik ish haqi miqdorida qo'shimcha haq undirib berishi mumkin mehnat shartnomasini g'ayriqonuniy ravishda bekor qilishda yoki xodimni g'ayriqonuniy ravishda boshqa ishga o'tkazishda işte. aybdor bo'lgan mansabdor shaxslar zimmasiga xodimga ish haqi to'lanishi munosabati bilan ish beruvchiga yetkazilgan zarar o'rnini qoplash majburiyati yuklanadi bunday majburiyatni yuklash uchun mehnat shartnomasini bekor qilish yoki boshqa ishga o'tkazish qonunni ochiq oydin buzgan holda amalga oshirilganligi yoki mansabdor shaxs sudning xodimini ishga tiklash to'g'risidagi qarori ijrosini kechiktirish shu asos hisoblanadi yetkaziladigan zarar o'rnini qoplash uchun to'lanadigan haq miqdori amaldagi qonunchilikka muvofiq mansabdor shaxsning uch oylik maoshidan oshib ketmasligi kerak va nihoyat mavzumiz ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan qisqacha xulosalarni qilishimiz qilamiz bozor munosabatlari davrida jamoat shartnomalarining ahamiyati ortib boradi va ijtimoiy sheriklik uning tamoyillari ijtimoiy sherikchilikning subyektlari hamda obyektini yoritib berilganligi mehnat munosabatlari barcha taraflar manfaatlarini hisobga oladigan ahdlashuvlarga asoslangan bo'lishi talab etilishi o'zbekiston respublikasi mehnat kodeksiga ko'ra jamoa shartnomalari va kelishuvlari tuzishning asosiy tamoyillarini ko'rsatib berilganligini mehnat shartnomasining mazmuni taraflar o'rtasidagi kelishuvlar asosida amalga oshirilishi mehnat to'g'risidagi qonunlar va boshqa me'yoriy hujjatlarga rioya etilganligi e, rioya etilgan holda belgilanadi va bundan tashqari mehnat shartnomasi qaysi sabablarga ko'ra bekor qilinishi keng yoritib o'tilgan ishga tiklanganda ish beruvchi xodimga yetkazilgan zararni qoplash yo'llari ko'rsatib berilgan endi esa har bitta shu o'tkazilgan mavzumizda berilganli kabi bu mavzu doirasida ham bir qator topshiriqlarni bajarishingiz uchun e'tiboringizga havola etamiz birinchidan jamoa shartnomalari tuzish tartibini tushuntirib ikkinchi jamoa kelishuvlarini tuzish tartibi uchinchidan ijtimoiy sherikchilikning asosiy tamoyillari ijtimoiy sherikchilik obyekt va subyektlari tarmoq hududiy kelishuv jamoat shartnoma funksiyalari qaysi holatlarda mehnat shartnomani bekor qilinishi mehnat shartnomalari qaysi sabablarga ko'ra bekor qilinishi zararni qoplash yo'llari xodim va ish beruvchini majburiyatlari kabi masalalarni demak o'rganib mustaqil ish sifatida topshirishingiz talab etiladi keyingi slaydimizda foydalanish uchun mavzuga doir bo'lgan adabiyotlarni qisqacha keltirib o'tilgan va shunga muvofiq topshiriqlarni bajarishingiz va mavzuni mustaqil o'qib o'rganishingiz so'raladi mustaqil ish uchun mavzular va berilgan topshiriqlarni tayyorlab jo'natishni esdan chiqarmang e'tiboringiz uchun rahmat